tog'amga yordam beringlar, tog'am tuzalib ketsinlar. Yordam berishlaringni so'rayman tog'amga. Hurmatli hamshaharlar, filiylarimiz, hayot beshalarimiz, yordam beringlar tog'amga. Hindistonga borib kelaylik. Atigi bitta yordaminglar sabab bir inson hayotga qaytishi mumkin. Hozir biz Hazratbog' ko'chasida joylashgan Akmal akam uyga kelganmiz. Ko'p yillardan beri jigar sirroz bilan kasallik bilan qiynalib kelishyapti. Hozir kirib batafsil ma'lumot olamiz. Hurmatli o'zbek xalqi, hurmatli poplilar, mana Akmal akaning ahvolini ko'rib turibsizlar hammalaring. To'g'risi o'zimizni billa katta bo'lgan akaxonimiz, o'zimizga misol yordam berib yurgan akaxonimiz jigar sirrozdan kasallanganlar. Ancha yildan beri jabr chekib kelyaptilar. Shuning uchun arzimagan 10 ming so'mdan bo'lsa ham ehson qilib yuborsalaring, shu toma-toma ko'l bo'lur. Shuni Xudo xolasa Hindistonga jo'natib, Xudo xolasa operatsiya qildirib, mana donor ham topib qo'yganmiz. O'zlarining jigarlari, o'zlarini singillari. 23.500 dollar deyishdi. Singillari hozir donor bo'ladigan bo'lishdi. Faqat bizga ozgina yordam kerak. Hurmatli hamyurtlarimiz, bu akamizdan ehsonlaringni ayamasalaring, 3 oy ichida olib kelinglar deyishdi. Biz ham shunga harakat qilib 3 oy ichida akamni Xudo xolasa Hindistonga olib borib sog' salomat olib kelishdi niyatidamiz. Hamyurtlar yordam bersangiz so'rayman. Sog' salomat yurib, mana bolam baxtiga sog' salomat yuray. Ota-onamni baxtiga Hindistonlarga borib davolanib kelishga yordam qilinglar, ma'lum. Sog' salomat bo'lib, anun bo'lsa, men ham yordam beraman kasallarga. Hurmatli poplilar, shu holatni ko'rib turibsizlar. Ozgina yordaminglar sabab bir inson hayotga qaytishi mumkin. Karta raqamlarida yozib qoldiramiz. Shu bemalol ko'ngilingizdan chiqarib turib, bemalol mablag' tashlashingiz mumkin. Ehsonni mukofoti ehsondir. Asalni Xudo xolasa tog'ingiz yaxshi bo'ladilar, ha? Hopmi? Biz o'zbekimiz xalqi Xudo xolasa ehson qilishadi. Ro'za Ramazon kunida